I'm
dükkana öptüm. Arap koydum izinden, vay vay yamana öptüm. Arap koydum izinden, vay vay yamana öptüm. Yapıda piyana öptüm, yapıda piyana öptüm. Yapıda piyana öptüm, yapıda piyana öptüm. Duruşun çıray iken, tamakları var iken, duruşun çıray iken, karakolum iziden, karakolum iziden, vay vay yamana öptü, vay vay yamana öptü, yapıda piyana öptü, yapıda piyana öptü, yapıda piyana öptü, yapıda piyana öptü. Baxtli damlarga yetaklab qolishni yaratgandan so'raymiz. Hurmatli mehmonlar, davramiz ko'rki bo'lgan aziz kelin-kuyovlarga bitmas tugalmas baxt tilaymiz. Shu yosh bola ukajonlarimiz, singiljonlarimizdan iltimos qilamiz, davramizda tartib saqlansin. Hurmatli do'stlar, davramiz ko'rki bo'lgan kelin-kuyovlarni tabriklash uchun Ko'tirani yaqin do'sti qadrdonimiz Bekmatjonni mikrofonga chorlaymiz. Marhamat, navbat sizga. Marhamat qadrdon. Keling. Hayotimning shirin dami, bo'ydoqligim ortda qoldi. Xotinmidi menga kami, bilagimdan torta qoldi. Endi qizlar boqmay qo'ydi, hatto menga bermas salom. Bunga sabab bo'ydoqmasman, uylangan deb xullas kalom. Ko'chamizda ko'p go'zallar o'tar edi, o'tmay qo'ydi. To'yxonada meni bilgan farishtalar kutmay qo'ydi. Har bir yurak sohibasi juftin topar, yolg'iz o'tmas, ko'ngil bilar nasibasin, lek xohishga qo'l yetmas. Assalomu alaykum. Uzoq va yaqindan kelgan aziz mehmonlar hamda mezbonlar.
Mana shu bugungi to'yimizning sababchisi bo'lmish amakam Rustamjon va uning bir umrlik yori kelinimiz Azizaxonlarning baxtnikoh to'yi bo'lib o'tar ekan. Bu 2 yoshga o'zim nomimdan. Qolaversa shu to'yga qatnasha olmagan oila a'zolarimiz nomidan va Tojikistondagi xeshtavorlar nomidan hammasining joyidan baxt tilab qolaman. Kelgusi hayotlarida kattadan katta baxt tilayman. Doimo baxtli bo'lib yurishingni istayman. Rahmat. Qarsaklar, yasha. Shirin tilaklar kelin-kuyovlarga hamroh bo'lsin. Aziz do'stlar, ana endi kuyovtira yaqin do'stimiz Rustambekni akasi Nurmat akamizni mikrofonga chorlaymiz. Birgalikda Yegamberdi akamizni ham chorlab qolamiz. Marhamat, navbat sizlarga. Dilidagi ajoyib tilaklarni izhor etadi, marhamat. Yegamberdi aka hamda Nurmat aka, mikrofon sizlarga muntazir. Marhamat. Alloh bergan davlating otani asrash kerak. Qiblaga g'animating otani asrash kerak. Umrning zo'r ustuni, kasbi, koring mazmuni, iymoningning butunini otani asrash kerak. Keltirgan kim hayotga, so'ng ko'targan qanotga, yetay desang murodga otani asrash kerak. Yaqin bo'lar yurog'ing, ham o'chmagay chirog'ing, qurmagay darmoning otani asrash kerak. Marhamat. Rahmat. Muborak, to'y muborak, to'ylaringiz muborak. Bugun shodlik kunidir. Yaxshi kunlar muborak. Barcha xursand to'ylasa, mehmonlar o'ynab kulsa, bo'shi yetar osmonga, shu kunga har kim yetsa. Qutlug' bo'lsin to'yingiz, yaxshi niyat bo'lingiz, qarsak urib turingiz. To'ylaringiz muborak. To'yga kelar qari yosh, yigit qizlar qalamqosh. Muborak, to'y muborak. To'ylaringiz muborak. Assalomu alaykum hurmatli aka-ukalar, opa-singillar, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar. Men shu bugungi tantana kechamizning sababchisi ukamiz Rustamjon kelinimiz Azizaxonlarni chin qalbdan bu 2 yosh tabriklar, ularga uzoq umr va saodat, kelgusi hayotlarga ulkan zafarlar, katta muvaffaqiyatlar tilayman. Onajonning bag'ridan oppoq kabutar ushdi. Baxtiyor xonadonga baxti bor kelin tushdi. Bir qizi 2 bo'ldi, qaynotasining yarim oy kirib to'ldi. Bag'ri butun xonaning. Kelin turar engi bosh, qabul ayling salomni. Chorlan qayin qarindosh, to'y bo'lsin sanamni. Kelincha, tinchim inson ingalar, ertami tez bo'lincha, olib kelsin yangalar. Bardosh aql sabotga siyansang tog' bo'lursan, ildiz o'tib hayotda ajoyib bog' bo'lursan. Duolaring uchun rahmat. Qarsaklar, she'riy lahzalar. Kelin-kuyovlarga hamroh bo'lsin ilohim. Baxtlarga ko'z tegmasin. Baxtli bo'lsin, taxtli bo'lsin. Marhamat, Nurmuhammad aka. Assalomu alaykum uzoq yaqindan kelgan mehmonlar. Men shu bugungi kechaning sababchisi jiyanim va kelinim. Shularga uzoq umr, baxt, saodat va yanada baxtli bo'lib yashashlarini tilayman. Baxtli bo'linglar. Rahmat. Yashang. Ajoyib tilaklar kelin-kuyovlarga hamroh bo'lsin. Ko'nglimning surati sening aksingda. Seni hammadan ko'p sevgan yigitman. Baxting bo'lib turibman bugun qarshingda, senga yuragini bergan yigitman. Men o'sha yigitman, borlig'ing bo'lgan. Men o'sha yigitman, bag'ringda kulgan. Men o'sha yigitman, yuraging urgan har kun tishlaringga kirgan yigitman. Bahorda qaynaydi kuzning sog'inchi, qalbimda bir qaro ko'zning sog'inchi, yurakda bir olov yuzning sog'inchi, qizning sog'inchidir, qizning sog'inchi. Jonimni ayamay dildan sevganim, sen o'zing yurakdan yaxshi ko'rganim, sen o'zing baxtimsan dildan sevganim, har kun tushlaringga kirgan yigitman. Ona bo'larsan deb farzandlarimga mehribon, qondosh bo'l dilbandlarimga, sog' bo'lgin, bor bo'lgin, mening baxtimga baxtingni to'ldirib turgan yigitman. Kelin-kuyovlar, to'lib turgan baxtlaring hech qachon to'kilmasin ilohim. Alloh bergan muhabbatni
etakdan mahkam tutib, uni yer ko'kka ishonmay bir-birlaringni dildan e'zozlab, yurakdan qadrlab, bir-birlaringni bir lahza, bir on, bir daqiqa, bir soniya ko'rmagandam sog'inib, intizorlik ila yashash baxtini, ana shunday muhabbatni, ana shunday sevgini pok Parvardigordan chin yurakdan so'rab qolaman. Baxtlaringga ko'z tegmasin. Ana shunday bugungidek kulgili chehra, ajoyib tabassum sizlarni bir umr tark etmasin. Aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar, davramizda ko'plab mana shu kuyovdarani qadrdonlari, ukaxonlari, do'stlari, akaxonlari davramiz mehmoni. Men hozir hurmat bilan mana shu bo'ydoq ukalarimiz hurmatiga bizni har to'y takror aytiladigan, finalga chiqqan zakazlar bo'yicha aytiladigan she'rlarimizdan bittasini, yana bittasini yangi hali bu muhtasham toshxonada ijro etmaganimizni hadya etamiz kuyovdarani hurmatiga, barcha do'stlarni hurmatiga. Avvalo bo'ydoqlar bormi davramizda? Bitta sado berasizlar. Gohida ajablanib yoshligimni o'ylayman, sado bergan bo'ydoqlarga bu she'rimni yo'llayman. Bundan 5 yil ilgari uylanishni zo'r dedim, g'am yo'q edi yurakda, sizlarday bo'ydoq edim. Bo'ydoqlar davron suring, bu kunlar o'tar ketar, vaqti kelsa bo'ydoqlik sizlarni ham tark etar. Afsus, ortda qolib ketdi, ishq yo'lida o'ynoqligim, g'amgin kunlar olib ketdi, oh bevafo bo'ydoqligim. Tark etarman seni deb, bo'lmasmidi aytib kelsang, jonimni ham berar edim, bo'ydoqligim qaytib kelsang. Bugun esa sochimda oq, qizlar menga qaramaydi, uylandim dilda qiynoq, yolg'onlarim yaramaydi. Tanishardim har kuni har xilda edi, jonim beray senga derdim, asli sevgim tilda edi. Jonim bu kech uchrashamiz desam meni kutar edi, ikkinchisi ko'rib qolsa yuragimni o'rtar edi. Aslida yoshlik emas, bevafo men ekanman, ikkitasi qolib ketib, uchinchisi deganman. Tanlang do'stlar, bittasini lik ishqida kuyib qoling, onasining erkasini sevilib qoling. U damlar ham o'tdi, ketdi, endi faqat hayolim bag'rimdadir, yonimdadir, yaxshi ko'rgan ayolim. Bo'ydoqlik bu aslida olovning qavri ekan, bo'ydoqlik hamda yoshlik sado beray deb turgan bo'ydoqlarning davri ekan. Davramiz ko'rga bo'lgan aziz kelingoylariga olam baxt tilaymiz. Ilohim baxtlaringga ko'z tegmasin. Aziz do'stlar, qadrli mehmonlarni tabriklaydi marhamat. Safarali do'stimizni chorlaymiz marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Ushbu yaqindan kelgan mehmonlar, men shu bugungi akamning to'yi bo'lib o'tmoqda. Fursatdan foydalanib, o'zim nomidan qolaversa, oila a'zolarim nomidan chin qalbimdan tabriklayman. Doimo baxtli bo'linglar. Külbür pasta, benim için sonliya. Yıllardır korkmazsa, kunlar ham o'tmoqda, oylar ham o'tmoqda. Bilek sevgilim o'zmoqda. Yetti oy bo'ldi turmadim, hoş kelmadin, men ham bormadim. Umrim bu yoki bilmadim, balki bilmas meni sevganim. Yetti oy bo'ldi turmadim, hoş kelmadin, men ham bormadim. Umrim bu yoki bilmadim, balki bilmas. Qora ko'zlaring boqadi, shirin so'zlaring yoqadi, kulishlaring ham seni